Biz kelajak uchun jang qildik. Lekin kelajak endi yo'q. Любой hisob-kitob oxirida o'lyapmiz. Biz uniga qaytaramiz. Qanaqa qilib bo'lsayam. Kech bo'lmasdan to'xtalaring. Reallik faqat menga bo'ysunadi. Men hammasini ushlab qolishga harakat qildim. Jigar, переживать qilma. Bir yo'lini qilamiz. Ob-havoni ahvoli chatoq. Hamma yoq chang bo'lib ketdi. Qo'rquvning narxi judayam qimmat. Xo'sh, to'lashga tayyormisan?